1470 qutidagi tamaki mahsulotlari va 68 nafar fuqarodan olingan jami 151 000 dona pirotexnika vositalari. 48 49 50. Huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillari ishtirokida doimiy tartibda o'tkaziladigan tezkor tadbirlar tafsiloti dasturimiz orqali ham efirga uzatilib boriladi. Bunda noqonuniy tartibda tamaki mahsulotlarining oldi sotisi, pirotexnika vositalarining savdosi to'xtatib qolingani ko'rsatib berilganidan ham deyarli barchaning xabari bor. Amaldagi qonunchilik tartiblariga ko'ra chetdan noqonuniy olib kirilgan ushbu tovarlar sud qaroriga asosan tegishli tartibda yo'q qilinadi. Navbatdagi ana shunday tadbirlardan biri Navoiy shahridan olis bo'lmagan hududda amalga oshirildi. Navoiy viloyati davlat xavfsizlik xizmati, ichki ishlar boshqarmasi, bojxona boshqarmasi, Milliy gvardiya hamda majburiy ijro byurosi va bir qator tashkilot vakillari ishtirokida yuqorida tilga olingan noqonuniy tovarlar me'yorga ko'ra suvga bo'ktirib, ko'mib tashlash yo'li bilan yo'q qilindi. Ushbu texnika vositalarini yo'q qilishda maxsus ajratilgan poligonda texnika va yon xavfsizlik qoidalariga rioya qilingan holda ishlar amalga oshirilmoqda. Ishlarni amalga oshirish tartibi olib qo'yilgan pirotexnika vositalarini har birini ochib suvga bo'ktirib ko'mish orqali amalga oshiriladi. Bu kabi sifatsiz va kontrafakt mahsulotlarning yo'q qilinishidan ko'zlangan asosiy maqsad inson salomatligini asrashdan iboratdir. Shiringul Asoyeva, Sevdiyor Sattorov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan.